daryosan, to'lqinsan, toshqinsan deydi. Ruhing olovdanmi, orom bilmaysan. Daraxtning pinjida qushlar uxlaydi, daraxtning yoniga kelmaysan. Bag'ridan yulduzni tashlab o'tar tun. Ortidan yugurib balki quyoshin, sira uchrashtirmas ikkisin ochun, shafaq to'kaverar bog'larga yoshin. Shunday o'taverar umrimiz nahot. Yo'limiz daryoning ikki qirg'og'i. Qirg'oqlar uchrashsa to'xtarmi hayot, yo'qmikan firoqning endi adog'i. Nahot bir qushchalik ishqing yo'q sening. Nahot tunday nurga yeta olmaysan. Yo'q, men tushunaman, sen ham bilasan, sen bir kelsang keyin keta olmaysan. Sen bir kelsang keyin keta olmaysan. Sher muallifi shoira Shams, sizlar uchun Nodira Mirjonova o'qidi.